bismillah vassalotu vassallam ala wa rasulloh hubad dayus degani o'zi xotinini qizg'anmaydigan odam rashk qilmaydigan odam dayus bo'ladi e, ya'ni xotinini noshariy yurishlariga rashk qilmasa e, bu odam dayus deyiladi endi fattaqullohatu degan oyatga ki amal qilib odam qo'lidan kelgancha taqvo qilinglar deyilnsa masalan taqvo qilishlik misol uchun joyiga qarab turib qo'lidan kelgancha bo'ladi masalan joyiga qarab bo'ladi masalan kufr diyorida <laughs> ba'zi bir joylarda yurgan odamlar xotinini niqob o'rataman yuzingga choyshab o'rab yurgin desa agar u o'rab yura olmaydi u yerda o'sha undan ko'ra yomon joylarga qayta melisaxonaga tushib qamalib qolib xotini undan batar bir o'rinlarda fitna o'rinlarida qolib ketishligi mumkin yuzini yopaman deb endi masalan ba'zi bir diyorlarda bo'lsa yuzini yopib <laughs> yurishlik yaxshi bo'lishi mumkin bemalol qayta ayol <laughs> <laughs> kishini hishmatiga ya'ni uni yana ham odamlarni oldida fitnaga tushib qolmasligi uchun yana ham yaxshiroq bo'lishi mumkin shuning uchun bu narsa joyiga qarab qaysi yurtda yashayapti o'shanga qarab farq qiladi ammo u hozirgi savol beruvchi kishi yashab turgan joyda hozirgi savol bergan kishi yashab turgan diyorida agarda u kishi qilayotgan ishidan ko'ra afzalroq qilishlik imkoniyati bo'lib tursada lekin u o'sha imkoniyatni qilmaydigan bo'lsa albatta bu kishi mas'ul bo'ladiki ayolini hijoblantirishlikka fat ya'ni qancha qodir bo'lsanglar deyapti alloh taolo bu qodir bo'lib turib demak taqvo qilmayapti qodir bo'lib turib taqvo qilmayapti masalan undan ko'ra kengroq kiyimlar kiyib ya'nia ham hijobga shariy hijobga yaqinroq bo'lishlik yoki shariy hijobda bo'lishlik komil o'shani imkoni bo'lib turib qilmaydigan bo'lsa uni o'zi yaxshi biladi qayerda yuribdi qaysi joyda yashayapti o'zi yaxshi biladi agar o'shani qilmaydigan bo'lsa bu albatta javobgar bo'ladi ammo dayus bo'ladimi yo'qmi degan masala bu og'ir masala dayus degani o'zi oilasini qizg'anmaydigan odam degani haqiqatda oilani qizg'anmaydigan odam xotinini bilan xotiniga har xil atrupalarni septirib bosh yalang qilib turib avratlarini ochib to'ylarga olib borib begona erkaklar bilan o'ynatadigan odamlar masalan xotinini begona erkaklarga qo'shib qo'yadigan odamlar xotinini ko'chaga chiqarib yuborsa begona erkaklar bilan ishxonalarda boshqa bir yerlarda e, begona erkaklar bilan ishlasa bu xotin noshariy bo'lib e, bu uyda o'tirsa o'zi yoki boshqa ish qilib yursa ko'chada bilsa shuni mana bu odam daysh deyiladi alloh asrasin dayushlik degani o'zi xotinini o'zini haramini qizg'anmaydigan odam degani rashk qilmaydigan odam degani rashk mana shuda o'zi aynan xotinini begona erkaklar bilan yurishligiga qo'yib qo'yishligini o'zi rashk bo'ladi buni orqasidan qancha fasodlar qancha ishlar bo'ladi vayazubilla ba'zan xotinini yomon o'sha zino ishlarini qilib yurganligini bilib ham indamay yuradigan odamlar bor oila buzilib ketmasin bolalar bor degan bahonalar bilan aynan bunday e, ishlarni qilgan odamlar dayus deyiladi allohu alam demak o'sha hukm o'zi qanchalik darajada imkoniyati bo'lib turib qilmasligiga qarab shu darajani olib boraveradi allohu alam